nima uchun biz 7 ta otamizni tanishimiz kerak? Har biringizga savol. Har biringiz meni eshitayotgan, tak 50 ta odam ekan, qarang. Qaysi biringiz 7 ta otangizni ismini bilasizmi? 7 ta otangizni ismini bilasizmi? Bilmaysiz. Bilasizmi? Qachonki avlod 7 ta otasini ismlarini aytib turib duo qilasiz-ku, mana shu gapim eslab qolinglar qizlar, men eski kitoblarni ko'p o'qiyman-da. Shunaqangi insightlar bor. Hozirgi psixologlar uni o'rgatmaydi. Mana shu 7 ta otamizda rosa gap ko'p. Agar siz duo qilganingizda постоянно birinchi payg'ambarimiz aytamiz. Undan keyin biz o'zimizni 7 ta otamizni qaysi biringiz aytasiz? Hech qaysi aytmaysiz. Siz ayting. 4 tasini bilar ekansiz. 7 tani bilish kerak. 7 push degan narsa bor, 7 ota degan narsa bor. Agar mana shu 7 ta otangizni hammasi ismlarini bilib duo qilganingizda borku, addushi mana shu o'zingizning ajdodingizga 7 ta otangizni ismini aytib, men sizlardan roziman, qayerlarga deyish, shunaqa jinniman. Men sizlardan roziman, sizlar ham mendan rozi bo'ling deb turib, mana shunday duo qilingda, o'sha 7 ta otani ruhi borku, men sizlarga tushuntirib bera olmayman-da, hozir уже his qilyapman-da. Ular bilasizmi qanaqa ko'tariladi ruhi? Потому что jon o'lmaydi, qizlar. Jon o'lmaydi. Tana o'ladi, tana. Jon Allohdan keladi. Jon Allohdan keladi. U вечный, u hech qachon o'lmaydi bizning jonimiz. Tan bu tanamiz loydan qilingan. Biz loydan yasalganmiz deymiz-ku, loydan bo'lgani uchun bu yer tagiga kirib ketadi-da, jon kelgan joyiga uchib ketadi. U hech qachon o'lmaydi jonimiz. Biz kimnidir urib o'ldirib qo'ysak, "Palonchini o'ldirib qo'ydik" deymiz-ku, uni tanasini o'ldirib qo'yamiz. Joni chiqadi-da, fuk surib oladi kelgan joyiga. Tushunasizmi? Mana shuning uchun borku, bizning jonimiz, ota-bobolarimiz jonlari ham tirik-ku, ular tirik. Agar siz avlodlari o'sha 7 ta otangizni duo qiladigan bo'lsangiz, ruh ko'tariladi. O'zbekistonning ruhi ko'tariladi. Siz bilmaysiz. Uni Allohga topshirib qo'ying. Uni ruhlarga topshirib qo'ying. Shunday ruh ko'tariladi, haqiqiy o'zbek o'g'lonlar foyda bo'ladi.